Samarqand shahrida joylashgan 28-maktabda 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan 3 avlod uchrashuvi mavzusida katta ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Bu tadbir nafaqat o'tganlarni xotirlash, balki turli avlod vakillarini bir joyga jamlash, yosh avlodning vatanga muhabbati, ulug' avlodga hurmati, tarixga e'tiborini namoyon qilgan ma'naviy darsga aylandi. Tadbirga mahallalarda hurmat, ehtiromga sazovor bo'lgan faxriylar, hayotda va ta'limda ko'pni ko'rgan ustozlar va murabbiylar taklif etildi. Ular bilan o'quvchilar va o'qituvchilar samimiy suhbat qurishdi. Hayotiy tajribalar bilan baham ko'rishildi. Ta'kidlash joizki, bu kabi uchrashuvlar yoshlar ongida fidoyilik va sadoqat tuyg'ularini kuchaytirdi. Tadbir davomida marhum faxriy ustozlar xotirasi yodga olinib, ularning ruhiga bag'ishlab tilovatlar o'qildi. Shu orqali tadbir ma'naviy va ruhiy jihatdan yanada ta'sirli tus oldi. Eng ta'sirli jihatlardan biri 7-sinf o'quvchilari tomonidan tayyorlangan badiiy chiqishlar bo'ldi. Ular vatanga muhabbat, mardlik, jasurlik va fidoyilikni aks ettiruvchi she'rlar, qo'shiqlar, raqslar va sahna ko'rinishlarini namoyish etishdi. Yosh ijodkorlarning chiqishlari tomoshabinlarning qalbini yumshatib, ularda faxr va g'urur tuyg'ularini uyg'otdi. Tadbirda faxriy ustozlardan Nodira Hayitova ham ishtirok etib, o'z minnatdorchiliklarini qo'shiq orqali ifoda etdilar. Ularning ijrosi ko'pchilikda iliq taassurot qoldirdi. Tadbir yakunida maktab direktori Muqaddas Sattarova barcha ishtirokchilarga, mehmonlarga samimiy tabrik va minnatdorchilik so'zlarini yo'lladi. Mana bugun 28-maktabda ko'tarinki ruhda 9-may xotira va qadrlash kuni nishonlandi. Bu tadbirda bizning bolalarimiz chiroyli bir tadbirlarni o'tkazishdi. Tadbirda bolalarimizni chiqishi bilan birgalikda bizning maktabimizga 3 avlod uchrashuvi ham bo'ldi. Bizda oldin ishlab ketgan ustozlarni taklif etganmiz. Ustozlar ham kelib, juda ham chiroyli ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Maqsad bugungi tadbirni o'tkazishdan bolalarimizni vatanga bo'lgan muhabbatini, sadoqatini oshirish, vatanparvar qilib tarbiyalash edi. O'lganlarni eslash, tiriklarni qadrlash degandek, biz mana bugun xotira va qadrlash kunini o'tkazdik. Shuningdek, vatan tayanchi harakati a'zolari tomonidan tadbir mehmonlariga esdalik sovg'alar topshirildi. Ushbu ma'naviy ma'rifiy tadbir 7-sinf rahbari Bazar va tashabbusi bilan tashkil etildi va maktab hayotida o'chmas iz qoldirdi. Tadbirning har bir lahzasi yosh avlodning ma'naviy rivojiga xizmat qilgani shubhasiz. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, 3 avlod uchrashuvi kabi tadbirlar bu shunchaki bayram emas, balki tarix va bugunning bog'lovchi ma'naviy ko'prik, yoshlarning qalbida faxr, hurmat va mas'uliyat hissini uyg'otuvchi muhim ijtimoiy voqelikdir.